Ishonasizlarmi? Soat 2:30da kirganman. Soat 3:30dan boshlandi lift. Soat mana 6-7 gacha lift to'xtamadi. To'g'risi hamda hech qanaqa поддержка boshqa narsa bo'lgani yo'q. Mayli, xo'p deb hurmatini qilib eshitib o'tirdim har birini. No, mani kimdir o'ylayaptim. Zачем мне это надо тогда? Rahmat kattakon Sherzod. Rahmat kattakon. To'ppa-to'g'ri o'shada. O'shaning uchun efirni qilib, planimni qilib o'tiravering. Hozir men o'zimga dushman orttirganim qoldi. Vaqtimni просто так bekorga ketkazganim qoldi. Вот и всё. Xormadim. Siz ham xormang. Nima qilyapsizlar? Kelishdi, izdevаться qilib ustimdan kulib ketishdi. Вот и всё. Bo'ldi, boshqa narsa topganim yo'q bu narsadan. Mana hozir tema ham qilishyapti. Mayli, o'lib ketishsin. Biz erkaklar bilan talashmaymiz, erkaklar bilan teng bo'lmaymiz biz. Rahmat. Erkaklar deganim men bu meni zritellarimni ichidagilar emas. Imенно men kim haqida gapirayotganimni bildinglar. O'shaning uchun men birovni temasiga ham qo'shilmay, boshqa ham qilmay. Qancha hurmat qilsa, shuncha hurmat qilishadi. Shuning uchun jinnaxuy. DNX. Извиняюсь за выражение. Tilimda aytvormi? DNX din hammasiga lift yoding. Ha, shu shunaqa deyman endi. Rostdan ham обидно bo'ldi. Yana bir-biriga kelib men bu yerda, ha, sen otmaysanmi podarka? Ha, sen otchi unda. Yaxshi emas shu so'qinish voy. O'qivorman. Kim topdan tushmasa tema qilishadi, e'tibor qilmaymiz. Mayli. Layli. Siz yo'q edingiz deyman bitta. Yo siz bormidingiz boya liftda odamlar o'tirganida? Yo bormidingiz? Men so'qdim, bu qiz emas. Men o'qivordim просто. Вслух aytvordim. Kim? Assalomu alaykum, yaxshimisiz opajonim, zo'rmisiz? Ishlar bilan charchamay yuribsizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Mana kim ko'p o'tar ekan, o'tiringlarchi. Qani kim otar ekan? Podarkami? Bilmadim, hozir ham uxlayotgandir, otadiganlar. Bilmadim, men hali unaqani zo'r поддержка olmadim hali, to'g'risini aytsam. Shunaqa gaplar. Vau! Rahmat katta. Это был подарок-da? Vau! Спасибо огромное. Rahmat kattakon. Kim otgan bo'lsa ham, kim edi bu? Sweep 6. Rahmat kattakon aka. Или opamisiz? Rahmat kattakon. Конечно. Губастенькая рабочая лайк. Губы не для работы у меня, понимаете? Это просто для красоты. Yana kommentariy yo'q bo'lib qoldi. Ужас. To'xtanglar, ozgincha kutamiz. Paydo bo'ldi. Shu qizga bor yo'g'i shumi? Otinglar. Не за что. Opa, siz juda ham chiroyli ekansiz. Sizga havasim keldi, chunki siz chiroylisiz. Rahmat katta. Lekin chiroylilarning problemasi ko'p bo'ladi, to'g'risi. Men maktabda juda qiynalardim, to'g'risi bor. Men xohlamas edim bu narsani. Orqamdan ko'p sinfdoshlarim, даже mendan kichkina sinfdagilar ham gul ko'tarib, xat ko'tarib, sumkamga solib qo'yishardi-da. Undan keyin buvim topib olardilar. Va shunaqa kalta tagida qolib ketardim, onasini ham ichimda rosa qarg'ab tashirdim. Mana bolalarni menga xat yozganlarni ishoninglar, men xohlamas edim deb. Потому что ular menga xat yozishini. Shunaqa problema ko'p bo'ladi. Orqangizdan bola ko'p yursa, sizni qichigan bir bola oladi deb tashashadi. Так что, qayerlisiz? Men Qirg'izistonliman.
Данный moment Toshkentda yashayman. Shunaqa gaplar. Bego'da ham shunaqa, если чё. Shunaqa. O'zi odamlarning gapi shu ekan o'zi. Shu bitta o'ziga yoqqan argument topsa bo'ldi. Ha, chiroylimisan? Значит, san shluxasan. Ha, figurang zo'rmisani? Значит, san shluxasan. Ha, seni yaxshi ko'radigan odam ko'pmi? Значит, san o'shasan. Всё. Понимаете? Opa, qayerda bo'lsangiz ham joningiz sog' bo'lsin. Rahmat kattakon, siz ham joningiz sog' bo'lsin. O'zinglarni asranglar, ehtiyot qilinglar. Yo, uzr, lift ishlamaydi menda. Lift ishlamaydi. Men yaxshiyam sinfdoshingiz bo'lmaganman. Bo'lmasa, menga turmushga chiqib ketardingiz. Gapirmang. Rostdan ham shunaqa ekan bor-ku, Bego'da. Askincha kimgadir ani hurmat bildirasiz, или подпискangizga qo'shasiz, или tam chatda ochiladi-yu, chatda sizga yozadigan qilib qo'yasiz-u. Bo'ldi, сразу sansirashga o'tiladi. Avtomatik siz sansirashni boshlayirkan. Sizni xohlagan romkasiga solishga harakat qilishni boshlayirkan. Sizni как-то o'zgartirmoqchi bo'lar ekan. Ya'ni uzr odamlar, men o'zgara olmayman. Men doim o'zimni komfortimni o'ylaydigan odamlardan biriman. Muzaffar aka, rahmat kattakon. Yaxshiyam leveliga qarab ko'tarmadingiz liftga, g'alati. Gapirmang. Voy Lilijonim, kuzim. Voy jonim, hozir sizga dastavkadan ovqat zakaz qilamiz. Albatta, soat bo'lsin, ili 10da ishlayman ekan. Bichira bolam ovqati qolmadi-de. Voy jonim, mana jonim. Lili. O'tir shaqay. Lalichka. Lili. Bo'ldi, shu yerda o'tirib olasiz. Men ko'rinsam maylimi? Bunday gaplashyotgandim-da yana qilsa. Qo'limdan ovqat hidi kelyaptimi? Nonni jonim, meni ko'tingizni qilib o'tirmayman. Bitta shuncha odam ko'ryapti-yu, sharmanda uyat. Spokойныйligini gapirmang. Spokойный bu mushugim pikmi. Прям pikmi mushugda bu. Ana seray mushugim bor-ku. Kulrang deydimi? Ey mushugingiz buncha chiroyli, rahmat. Erkaklardan faqat men do'st bo'la olaman sizga. Ha, shunaqa deb keyin siz ham sekin so'qishni boshlaysiz, sekin sansirashni boshlaysizmikin? Voy qizim, qoching. Jakotingiz maqtandingiz. Anu seray mushugim bo'lsa, вообще прям боевой-da. Прям вообще прям deydigan mushulardan bo'ladi-yu, o'sha seray mushugim. Bu pikmi. Прям pikmi-da bu. Pikmi-da bu. Uchi mushuk o'sha. Mana dumini qaranglar. O'zi buni tuqi shunaqa o'zi. Hozir просто kestirilganda. Sizlar ajoyibmisizlar. Bir qarasa seray mushuk yopishib qoldi, bir qarasa bu yopishib qoldi, bilmayman. Juda bugun mehringlar oshib, jo'shib ketyaptimi, bilmayman. Ovqat kerak bo'lyapti-da. Mana bu pol bor-ku, mana bu pol. Bunda chuvati demda sirpan vaqtida ko'rsanglar, mana bu bardak bo'lib yotishini qaranglar. Qachon bu qiz bolaning uyimi shu? Ужас. Egasiga o'xshamasa bo'lmaydi. Yo, endi men bunaqa pikmi, men вообще pikmi emasman men. Men вообще pikmi emasman men. Men pikmi bo'lganimda bilmadim. Men pikmi bo'lganimda, bolalarni olib borib kelardim pikmi bo'lganimda. Qochinchi bolam? Men слишком sharttakman. Seriymi? Ha, seriy xarakteri meniki bilan o'xshash. Svet yo'qi. Ko'rasiz, faqat kayfiyatingizni ko'taradigan do'st bo'laman. Ishondik gapingizga, ishondik. Ishonib ko'raylikmi? Agar shu odam ham bor-u,
Mana bir ikkitasiga o'xshagan odam bo'lsa qaranglar, lekin borib shu odamni Bigodan udalить qildirib yuboramiz. Nima bor endi bu yerda? Salom, salom. Черный дельфин. Lili. Akkaunt mabodo sizniki emasmi, yaxshi qiz? Oldimini, ey mushuk. Ey mushuk. Ey mushuk, oldimini. Virtualda hammang bir ko'rsinlar. Bitta shovami mehribonchilik qilib bor xotiningga mehr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Voy, massaj qilyapti meni. Bo'ldi, tushib oldim. Qochib turing, qizim. Sizni qizg'onyapti. Gapirmang. Mushuni ko'zlari chiroyli ekan, ha. Nima kerak bo'lyapti, qizim? Sizga ayting, nima kerak bo'lyapti? Mehr kerak bo'lyapti. Qancha mehr beray sizga? Tavba qilsam, zalga borsam, seroy mushu tinch qo'ymayapti. Bu yoqqa kelsam, oq mushu. Ikkalasini bitta qilib qo'ysam, bir-birini o'ldirib qo'yadi, ishonasizlarmi? 2,5 hafta o'tdi, lekin bir-biri bilan hecham chiqisha olmayapti. Kamerani yopib qo'yishini qarang, gapirmang. Yerga bering. Yo'q, bu hali chechkasi boshlanmadi, endi 6 oylik, hali kichkina bu. To'g'ri-da, o'zidan mehribon insonni yoqadi. Nelu, bu qayerdan olgansiz? Mushunimi? Xohlasangiz sotaman, ishoning, sotaman. 7 millionga olaman, 7 millionga sotaman. Hamma narsasi bor, dokument, hamma narsasi. Prosta o'rtog'im sotib yubordi-da. Prosta yaxshi odam bo'lsa sotib yuboraman, lekin bitta puliga ham emas, yaxshi odam bo'lsa realni sotib yuboraman. Xumorga sotmoqchi bo'ldim, prosta xumor mushularga yaxshi qara olmaydi-da. O'shaning uchun. O'zini mushugini ham podizga chiqarib yuboribdi. Xotinni ko'zi tushgan joyi. Siznikizni слишком adekvatniy deb yozib oling. Gapirmang boru. Paxta ham kerak nechun. Necha oylikda erga berasiz? O'zi chechkasi boshlanadi, bilinadi, o'zi baqirishi boshlaydi, o'zi yig'lash boshlaydi. Bu qiz ham izlagani kirmagan, prosta zerikib vaqtini o'tkazgani kirgandir. Shunaqa, lekin Insta sotadigan bor, sotib beradilar. Anaqani aytyapsiz shekilli, zidan ketadi shu bolani ismi. Shu bola ham bir 5-6 yil oldin menga turmushga chiqing qilgan edilar. Shundan beri blokka tiqib qo'yganman. Burningiz oqyaptimi? Yo'q. Po'shon. Lekin bari bir tarafdan berib yuborgim ham kelmaydi bu Lilini. O'zimni mehrim tushib qoldi-da. Erga tegisi kelsa ham yig'laydimi shu? Yig'lamaydi, anu. Jalibni ovoz chiqaradi, tipa yig'lamsirab ovoz chiqaradi. Tipa tushundinglarmi? Anu обычный miyo emas-da. Anu qiynalgan miyo, tushundinglar? Voy, yana kommentariy yo'q bo'lib qoldi. Mani erkalaymish. Boshqa qilgan ishim yo'q. Ersiragan miyo deng-da. Ersiragan. Prям shunaqa yoqmaydi. Shuninglar ovozi shunaqa yoqmaydi. Voy. Xunum